Nur Media Studio kanali taqdim etadi. Assalomu alaykum Nur Media Studio obunachilari. Mana bugun biz Davron akaning tashrif buyurdik. Davron akan tavallud ayyomi ekan, shuningdek farzandlari nomlaridan shunday ajoyib sovg'alarimiz bor ekan. Birgalikda ishga kirib hozir sovg'alarni topshiramiz. Umrlari uzoq bo'lsin. Qani ketib birgalikda sovg'alarni topshiramiz. Bismillah, xolis niyatim hamroh, nasib aylasa Alloh. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Borligimga sababim mehri ko'nglim tarafim, farzim qarzim sharafim. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Armon belim sindirib, yelkam uzra mindirib, Ka'bani aylantirib, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Dunyodagi ishim shu, bolalik xohishim shu, eng shirin tashvishim shu. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda. Onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Shu o'y tark etmas meni, bu fursat kutmas meni. Tavof qilib Makkani onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Barcha g'amlardan kechib, yelka qo'llarim quchib, kaftida zamzam ichib, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Davron aka, tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Mana shu olgan kelinlaringizni xizmatda buyursin. Keliningizni ayog'ingizga yarashib, hamisha uyingizda to'y tantana ana shunday tug'ilgan kunlaringizdan boshlangiz chiqmay, kelinlaringiz xizmatda buyursin. Umringiz uzoq bo'lsin. Chin qalbimizdan tabriklaymiz. Farzandlarimiz, qizlarimiz, kelinlarimiz nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Umrlari uzoq bo'lsin. Qo'shqanimiz bilan qo'shaqirib, bolalarimizni rohatini ko'rib o'rgaysiz. Chin qalbimizdan yana bir marta tabriklaymiz. Bugun yo'lingizga gullar payondoz, sezib sezmay o'tgan yillar payondoz, mehringizga tashla dillar payondoz. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Allohning mehri ila yaralgan inson, boringizga shukr aytadi shodon.
sizni baxtlar kutsin. Har lahza har on tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin, davomli qarsaklariniz bo'lsin. Davron akamiz uchun umrlar uzatsin. Chin qalbimizdan yana bir marta tabriklaymiz. Mana xudo-xudoylarimiz kelib o'tiribdi. Samimiy misralarimiz, tabriklarimizni qarindoshlarimiz bilan birgalikda eshitib qolamiz. Assalomu alaykum. Do'stlar, birodarlar. Bugun davronimizning tug'ilgan kunida chin qalbimizdan hamdardlik bildiramiz. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, umr uzoq bo'lsin, yuzga kirsin, Allohning qizlarining qizig'ini hayotini ko'rib, bilan birga qatnashsin. Har yili shunday tug'ilgan kunlarga yetiramiz. Hammalar shunday tug'ilgan kunlardan, to'ydan boshimiz chiqmaydi. Hammangizdan tabrik qilaman. Sog'liklar, salomat bo'linglar, baxtli bo'linglar, taqdir bo'linglar. Allah'ımızın kızlarımızın şu kelinlerinin hemmesini hayatını görüp atıklı, çalıklı, yavluklu, boyu görüyor geçsiniz. Hemmeleri yitiriyorsunuz. Şundan tuğulan günlerinde. Nergis kızım, Davranbek balam dinle. Daim toylarga basattım, yaxşı o'tdik. Daim nikah baxtli bo'lsin. Sizlarning og'izlaringizda sog'-salomat yurgay. Davronbek tug'ilgan kunlari qutlug' bo'lsin. Nergis kızım bilan uzoq umr surgaysan. Xudoy taoloning bergan yoshini bersin. Ham mahmud uylaringizga to'y deb kelganmiz. Sog'lik bo'lsin. Tuğan günler kutlu olsun, ömür uzak olsun. Onların, kızların, gelinlerinin hizmetleri buyursun. Uzak ömür. Herkese özel Davran yakımızga şarjmat, vallahitan kelin hizmetlerini görebilirler. Yaxşı, Davronbek mana bugun tug'ilgan kun ekan, tabriklayman uka. Umring uzoq bo'lsin. Hamma o'sha bolalarning rohatini ko'rib, o'ynab kulib, shunday vaqt qo'shilib yuravergansan. Nagalining oyog'iga yarashtir, Xudoyim xizmatlari buyurg'ay. Nargiza bilan shu kelinning rohatini ko'rib yuravergansan, umrlaring uzoq bo'lg'ay. Davron, tug'ilgan kuning qutlug' bo'lsin. Xudoyim shu bolalaringning rohatini ko'rib, Nargiza bilan teng qartlayib, hajatda hajana bo'lmoq nasib etgay Xudoyim sizlarga. Ağan kelinleriniz qutlug' bo'lsin. Ağan kelinlerinizin hammaga xizmati buyurg'ay. Yine bir marta tug'ilgan kun bilan tabriklayman uka. Davronjora tug'ilgan kun bilan tabriklayman. Nargiza bilan teng qartay. Bolalar qizig'ini ko'r. Ağan kelin yarashib xizmatlari buyursin. Baxtli bo'lsin. Tabriklayman. Orada tabriklayman. Tug'an kuningizni. Yapamla qo'shiqlari teng qartayib. Vaqt sog'liqli. Eng yaxshi kunlarda kelmak nasib etsin. Tabriklayman. Nargiza yapamla azobini ko'rib, bolalarning qizig'ini ko'rib o'tirib, tabriklaymiz yuzga. Davron aka desam ekan, yuzda desam ekan. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. 50 yosh yubileyingiz qutlug' bo'lsin. 50 yosh. Ayapam bilan teng qartaysiz. Eng baxtli kunlaringiz bo'lg'ay Xudoyim. Bolalaringizning rohatini ko'ring. Baxtli bo'ling. Davron aka, tug'ilgan kuningiz qutlug' bo'lsin Xudoyim. Shu kelinning oyoq izi yarashsin. Hamma vaqt shu og'zi birchilikda mana shunday yaxshi kunlarda uchrashsin. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Xudoyim umringiz uzoq bo'lsin. Eng yomon kunlaringiz shunday bo'lsin. Shunday yaxshi kunlaringizda bizlar ham sherik bo'lib o'tiraverganmiz. Baxtli bo'linglar, qo'sha qaringlar. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman.
Xudoyim bergan umrda chiroyli mazmun etib yashaysiz. Teng yashab teng qartayinglar. Shu bolalaringizni, kelinlaringizni, ota-onalaringizni qizig'ini ko'rib, o'ynab kulib yuraverasiz. Shu uyingizga shu bayram deb kelaverik, o'zbekchiligimizdan ayirmasin. Dasturxoningiz hamisha to'lib sochib bo'lsin. Tabriklayman. Yildosh yetib o'tirish nasib etgan. Tabriklayman. Umrimiz uzoq bo'lsin, 100 yoshlarga to'ling. Halol bilan teng qartayib yuragaysiz. Yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Dada tabriklayman, umringiz uzoq bo'lsin. Bolam bilan vaqtingiz bo'lsin. Tabriklayman. Nargiza bilan teng qartayib bolalaringiz rohatini ko'rish nasib etsin. Baxtli bo'linglar. Sıraya. Dada tabriklayman, tug'ilgan kuningiz bilan 100 yoshlarga kirgansiz. Bolam bilan teng qartayib baxtimizga sog' bo'lg'aysiz. Rahmat. Dada tabriklayman, umringiz uzoq bo'lsin, 100 yoshlarga kirgansiz. Baxtimizga sog' omon bo'lg'aysiz. Alişe sen söyle. Tabriklayman. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Xudoyim bergan yoshda yashang. Umringiz uzoq bo'lsin. Shu kelin bilan Suraya qizim, Alisher bolam, shularning to'ylarida o'ynab kulib yurgaymiz. Hammamizning baxtimizga so'yaymiz.
Kara kara kuzum,
Thank you.